Assalomu alaykum hurmatli youtuberlar. Ko'pchilik kommentariyada so'ragan 300 kg modelimizni bugun sizlarga to'liq obzorini qilib beramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, tanishtirishda materiallarning uzunligidan boshladim. Umumiy uzunligi 285 ga 95 sm hisoblanadi. Bortda o'zi bo'ladigan bo'lsa 110 ga 95 sm hisoblanadi. Bemalol ushbu bortga sizlar 300 kg'dan 500 kg'gacha bo'lgan yuklarni yuklasangiz bo'ladi. Balonlari simli hayvon balonlar hisoblanadi. Bundan tashqari ushbu modelimizda qo'shimcha kaskalari, ключ naborlari hamda qishki kurtkalarni qo'shib beramiz nabor sifatida. Bu motorollarimizni harakatga keltirish uchun 130 kubali motor qo'yilgan, ya'ni ushbu yerga qo'yilgan sideniya ostida turadi. Bundan tashqari ushbu motorimiz yaxshi ishlash uchun antifrizni sistema qilingan, ya'ni sovutish tizimi radiator orqali qilingan hamda radiatorni o'zini ham yaxshi sovutish uchun orqa qismlariga ventilyatsiya tizimlari bilan jihozlangan. Bundan tashqari ushbu motorollarimiz 100 kilometrga atigini 3 litr yonilg'i sarflaydi. Ko'rib turganingizdek, yonilg'i bakimiz ichiga 10 litr yonilg'i o'ziga sig'dira oladi. Bu bilan sizlar bemalol Qo'qondan Toshkentga, ya'ni 300 km masofadan ko'proq masofani bosib o'tgan holatda ketishingiz mumkin. Yuk yuklaganda agar sizlar 300 kg'dan ortiq yuklasangiz, ushbu yerda panijni pavishni skorostlarigacha mavjud, ya'ni tortib qo'yib, xolasalarning keta olasizlar. Podyomli bo'lgan joylarda. Ushbu modelimizning sideniyasi juda ham yumshoq qilingan. Undan tashqari har bitta brend ostida, ya'ni gaz ruchka deymizmi, ko'zgolari deymizmi, har bitta detaliga Alp brendi churilgan, ya'ni bu sifatni yaxshi ushlab turish uchun har bitta detalni o'ziniki bo'lishini ko'rsatib qo'yish uchun ham ushbu detallar qo'yilgan. Undan tashqari akkumulyatoringiz o'tirib qolganda oyoq osti tepkalari bor, buni bitta bossalaring bo'ldi, o'zi o'tib ketaveradi. Juda ham sifatli holatda. Undan tashqari kalitlari ham avtomashina kalitiga o'xshab qilingan, ya'ni bossasizlar bo'li kiradi, ya'ni bossasizlar chiqadi. Aytgancha, bular pol avtomat, yangi avlod qilingan. Ortiqcha siplenni bosmaysizlarda, shunchaki qo'lda oldinga urib ketaverasizlar. Skorni pastlamoqchi bo'lsalaring, orqaga bosib ketaverasizlar. Bular to'r bosqichli, hamda zadniga urmoqchi bo'lsalaring, shunchaki ortga tortsalaring bo'ldi, zadniga uradi. Bundan tashqari boshqaruv panellari juda ham sodda qilingan, hamda mana sizlarga ochib ko'rsataman. Ramalarni ko'rishlaringiz mumkin. Ramalari ham juda ham qalin qilib, Alp brendi churilgan holatda ishlangan. Mahsulotimizni sifatiga 100% javob beramiz. Garantiyamiz 6 oy muddatni tashkil qiladi. Zavodni o'zidagi narxi, ya'ni zavodni eshigidan chiqib turgan narxi 1350 dollarni tashkil qiladi. Qo'qonda o'zida ham shu narxda olsalaringiz bo'ladi, lekin Samarqand, Buxoro va Toshkentdagi, ya'ni logistika xizmati orqali yetib boradigan filiallarimizdagi narx biroz farq qiladi. Bu yo'lkiroq hisobiga, ya'ni har bitta mahsulotni ehtiyot qilingan holatda katta mashinalarda, ya'ni foralarda yetkazib berishganimiz uchun biroz farq qiladi, lekin ko'p emas. Kelinglar, savdo majmualarimizda barchalaringni kutib qolamiz. Alp Motors eng yaxshisi sizlar uchun.